Aziz dostlar, mana 2012 yılda ishlab chiqarilgan Spark avtomobili sap sariq rangda xudo xolasa mana kiraga tayyor. Aka, buni dokumentlari haliginaqalari tayyor da, litsenziya deydimi? Shuni minadi ketaveradi xudo xolasa. Endi buni kiraskasini so'ramaymiz. Xudo xolasa balon ko'rinishlari hamma joylari yaxshi, Spark turishlari ham xudo xolasa yaxshi. Mana orqalariga kameralarni qo'yibdi. Mana do'stlar, ko'rsatib o'tyapmiz. Xudo xolasa bir chekidan. Motor obyomlarını ko'rib qo'yamiz. 4.6 gidravlika mana gazlari bor, metan gazlari bilan akkumulyatorlari yaxshi holatda, xudo xolasa mana. Akkumulyatorlari yaxshi ekan aka. Oldidan udari bormi, yo'qmi? Ozgina udari bor ekan. Oladigan odam keyin minadigan bo'lsa, mayllarini ancha-muncha to'rlatib ola oladi ekan aka. Xo'p, ichlarini ko'rsatadigan bo'lsak, aziz do'stlar, mana ichlari, xudo xolasa rullar gidravlika, torpedalar xudo xolasa o'zini radnoy holatida, audio sistemalar ham radnoy. Mana akamiz zvono joylariga obshipkalarni qo'yib, chiroyli qilib qo'yibdi. Salonlari mana yaxshi holatda, xudo xolasa oladigan odam. Skorslarimiz ham jab bo'lakchasini qo'yib qo'yibdi mana. Aka, buni narxi necha pul dedingiz? 46 kami. 46 kami bor. Qanchaga berib yuboramiz, xudo xolasa? Kelishamiz. 4 pastida bitmaydi. Bitmaydi aka. To'rdi ya bu yoqda, xudo xolasa realni xabar bo'lsa keta oladi. Xo'p bo'ladi aka, bo'lmasa seriyasga nomeringizni aytsangiz. 97lik 582 70-87. Qayerda mashinasida aka? Qashqadaryo toshnafarda mashinasi ekan. Aziz do'stlar, mana ko'rdinglar, ko'rsatib o'tdik, xudo xolasa. Kiraga mashina deganlar mana bemalol telefon qila oladi. Xudo xolasa mana albatta sizlar uchun syomkada davom etamiz. Aziz do'stlar, mana GCV Svetdagi Spark avtomobilini oldiga keldim. Yili 2016 yil. Xudo xolasa mana bir chekidan ko'rsatib o'tamiz. Oynalarini mana o'zini rangiga moslab, mashina rangiga moslab qo'ygan ekan xudo xolasa. Shuvoq qo'yamiz aka. Mana xudo xolasa ko'rinishlarini ko'rib o'tyapsizlar. Aka, mashinada kiraska yo'q, hech qanaqa. Kiraskasi toza. Probega qancha dedingiz? Probega 150 ming. 150 ming. Kilometr bosib o'tgan. Aziz do'stlar, oladigan odam xudo xolasa poliklarini bosib oladi. Mana ko'rinishlari bor ekan. Torpedalar yaxshi holatda, xudo xolasa o'zini radnoy holatda chizilib qirilmagan. Mana bu joydan oyna ko'targichlar, tushirgichlar, ligrovkalar mana shu joyda bo'la oladi. Xo'sh, ikkinchi pozitsiya. Spark avtomobilimiz ikkinchi pozitsiya, 150 ming kilometr bosib o'tgan. Oldin narxini ham aytib o'tamiz. Aziz do'stlar, mana orqa ko'rinishlarini ham ko'rib o'tinglar. Aziz do'stlar, mana 1.6 motor obyomimiz, gidravlika mana hamma joylari yaxshi, akkumulyatorlari yaxshi holatda, xudo xolasa. Aka, buni endi necha pulga berib yuboramiz endi, xudo xolasa? 65 talik gaz balloni? 65 talik gaz balloni. Oxirini aytaymi, sodalashadiganini aytaymi? Oxirini aytib qo'yaring. Oxiri 59.5. 59.5. Undan pastiga yurilmaydi-da. Xo'p bo'ladi aka. Bo'lmasa CVS'ga nomeringizni aytib qo'ysangiz. 94lik. 430. 53. 53. 53. 53 ekan. Raqamda oxiri. Aka, xudo xolasa mashinaning chiqimlari yo'q. Motorlarda rasxodlar yo'q. Qadovlar yaxshi aka. 1000 odam 18-19 ming oladi. Xudo xolasa. Yaxshi holatda ekan aka bo'lmasa. Xo'p bo'ladi. Qayerda mashinasi aka bu? Shahar. Andijon shahrida mashinasi. Xo'p bo'ladi. Aka, rahmat. Bozoringizni bersin. Aziz do'stlar, mana 2017 yilda ishlab chiqarilgan oq Spark, xudo xolasa. Aka, buni ham kiraskalari yaxshi. Kiraskasi yo'q, ha? Yo'q, kiraskasi yo'q. Kiraskalari yo'q.
balon görünüşleri yaxşı litiy diske. Xudo xolasa balon görünüşleri 155 ga 70 R14 özünü rabmo balonu şekillik aziz dostlar. Mana bir chekadan syomka qilib o'tyapman, ko'ryapsizlar. Buni ham kraskasi toza deyilyapti, xudo xolasa. Xo'p, mana aziz dostlar, mana xudo xolasa o'yni ko'targichlar, tushirgichlar, xudo xolasa oladigan odam poligini bosib oladi ekan. Aziz do'stlar, mana ichki ko'rinishlari, torpedalar o'zini holatida, radmon holatda, audio sistemalari bor. Mana xudo xolasa bir chekadan ko'rsatib o'tyapman. Mana qancha yurgan ekan aka bu? 52 ming yurgan. Aziz do'stlar, mana orqa salon orqadan ko'rinishlar, xudo xolasa mana bir chekadan ko'rsatib o'tyapmiz. Hozir 2017 toza, xudo xolasa. Pulini aka 7400. Aziz do'stlar, hozir oldi ko'rinishlarini ko'rsatib o'tamiz. Kapot ochvaring. Xo'p, aziz do'stlar, mana oldi ko'rinishlarini ko'rsatib o'tyapmiz. 1.6 motor obyomimiz, xudo xolasa. Gaz yo'q ekan aka. Gaz yo'q, benzin. Benzinda yurgan. Joni qiylanmagan mashina, xudo xolasa. Akkumulyatorlari yangi ekan aka. Buni ham ayblari yo'q. Motor rasxod qanaqa, sotuvchi hech qanaqa joyda nimasi yo'q aka. Oladi minnat. Oladi minnat. Dokument ishlarida ham hech qanaqa muammolar bo'lmaydi. Aytgan dokument oladi. Xo'p, bo'ladi. Generalni ham qo'yib yubora olasizlar, xolasa o'tkazib ola olasizlar aka. Sivyasiga nomer 90lik. 210 58 raqamiga bemalol telefon qila olasizlar. 24 soat qila olasizlar. 24 soat mana xudo xolasa akamiz Sivyasda. Xudo xolasa realni ardonlar telefon qilinglar. Akamiz bilan gaplashib, mashinani minib ketishlar mumkin. Agar rahmat bozoringizga bersin. Aziz do'stlar, xo'p, mana 2011-yilda ishlab chiqarilgan rangdagi Spark'imizni oldiga keldik. Delfin svet ham deb qo'yaramiz. Mana aziz do'stlar, oyna ko'targichlar, tushirgichlar, mana salonlarini ko'rib o'tasizlar, xudo xolasa mana ko'rib. Aziz do'stlar, torpedalar o'zini radmon holatida, audio sistemalari bor. Mana skorslarimiz 5talik, barlarda ham qo'yib qo'yibdi, xudo xolasa. Ikkinchi pozitsiya mana chexollarni solib qo'yibdi, xudo xolasa. Salonlari yaxshi holatda, ja unaqa urilmagan, jinday qarovsiz xolos. Aziz do'stlar, orqa tomon ko'rinishlari salonimizni. Mana tomlarida ham xudo xolasa unaqa joylar nimalari kir bo'lib, ja urinib ketmagan, xudo xolasa. Ana bu joylari ishqalib ketmasligi uchun mana nimalarni qo'yib qo'yibdi. Aziz do'stlar, mana oldi ko'rinishini ko'radigan bo'lsanglar, motor obyom 1.6, akkumulyatorlar yaxshi holatda. Aka, buni oldidan udari bormi yo'qmi? Oldi udari yo'q. Bitta mana krilodagi kraskasi bor. 10 krilada. Qolgan yerlarda kraska yo'q. Bu orqada petmov bor endi. Ichiga o'tganmi, o'tmaganmi bu? Ichiga o'tmagan. Ichiga o'tmagan. Yengil kraska. Orqani qayerida petmov aka? Mana mayr shakliga? Yo, bu yer. Yo, bu yer kirib qolgan xolos. Mana shu yerda bor, mana shu yerda. Aha. Qolgan mana shu yerda bor, bitta bor. Qolgan joylari xudo xolasa yaxshi. O'tgan joylari yo'q. Qisqasi ikkita petmov bor. Aha. Yurgani qancha edi? 280. 280. Bosim topshiramiz. Beshtalik gaz balonlar, xudo xolasa mana gaz ham 16-chi. Audio sistemani mana Pioner kolonkalardan qo'yib qo'ygan ekan. Pionermi bu? Pionera? Pioner. Mana oladigan odam kolonka qo'yaman, u bu deb yurmaydi, xudo xolasa. Oladi. Gazlari 65 talik, xudo xolasa.
Sivyazga nomer 97 lik. 273. 273. 16-16. 16-16. Qayerda mashinasi aka? Qo'rg'on tepaniki. Qo'rg'on tepaniki. Hech qanaqa rasxodlari yo'q. Rasxod yo'q, faqat minish kerak. Faqat